Dunyoda zodi jin bormi yo'q? Bu masala uzundan buyon nurg'un kishilarni qiyin ahvolga tushirib qo'ymoqda. Bir qism kishilar arvohni mavhum narsa deb qaraydi, ammo bir qism kishilar arvoh haqiqiy mavjud deb qaraydi. Hozir dunyoda jin bormi yo'q degan masalaga qarata oxiri yakun chiqarildi. Ilgari Angliyalik ilm-fan programmasida bir mutaxassis jin ovozlarining gap-so'zlariga dimiqida kulib qo'ygan, hamda mutaxassislar ilm-fan nuqtasidan tushuncha bergan. Mutaxassislarning aytishicha, tabiat dunyosida modda mavjud bo'lib turadigan barliq shaylarning shakllanishi chuqur energiya saqlanish qonuniyati ichida bo'ladi. Jin ovozlarmi energiya sarf qilishga muhtoj. Mayli jinning obrazi yoki ovozi bo'lsin, hammasi fizika qonuniga rioya qilishga muhtoj bo'ladi. Nupuzli sonliq ma'lumotlarga asoslanganda Amerika va Avstraliyadagi 3 dan 2 qism odam jin ovozlarining mavjudligiga intayin ishonadi ekan. Ba'zi olimlar jin ovozlarining masalasiga qarata bir turli tajriba olib bordi. Olimlar dunyodagi eng chong zarracha tizlatgich cho'ng tipdagi gadron so'qishtirgichdan foydalanib, bu tajribani uzunligi 27 kilometr keladigan bir tonnel olib borgan. Ya'ni Shveysariyaning Janvaning yarastidagi 100 metr keladigan ultra o'tkazgichlik magnitdan foydalanib ilmiy tadqiqot olib borgan. Olimlarning qarashicha, agar insonlar o'lgandan keyin yana davomli mavjud bo'lib turadigan bo'lsa, chuqur ma'lum xil uchurni olib yuradigan modda bo'lish reallikni isbotlash uchun chuqur bir xil moddani tepish kerak ekan. Agar arvoh rostla mavjud bo'lsa, chuqur energiyadan tuzilgan bo'lishi kerak ekan. Arvoh har qanday ish qilganda, masalan, ovoz chiqarish va nur chiqarish jarayonida harakat qilganda chuqur energiya sarf qiladi ekan. Ammo energiya xo'rab ketgan hamon chuqur cho'ng tipdagi gadron so'qishtirgich mashinasi tarafidan o'lchirildi ekan. Termodinamikalik ikkinchi qonundami issiqlik tuvan temperaturlik jismdan yuqori temperaturlik jismga o'tib boshqa ta'sir paydo qilmaydi. Yoki yakka issiqlik manbasidan issiqlik qabul qilib, uni butunlay kerakli ishga aylantirib, boshqa ta'sir paydo qilmaydi. Yoki qaytmas issiqlik jarayonida zaxmlanishning mikro eshish miqdori hamon 0 dan yuqori bo'ladi deb ko'rsatilgan. Bir qator ilmiy nazariya va tajribalardan keyin olimlar arvoh va munosabatlik moddalarning mavjudligini bayqamadi. Bu arvohning termodinamikalik ikkinchi qonunga xilof ekanligini tushuntirdi. Arvohning mavjud bo'lib turishining hech qanday asosi yo'q. Amaliyotda televizorda ko'rgan alohida unumli kamera ko'rinishi va real turmushdagi ba'zi kishilar yasalmalik qilgandan boshqa hech kim arvohni haqiqiy ko'rib boqmagan. Mayli qaysi vaqt qaysi joyda bo'lsin, biz chuqur masalalarga ilmiy qarashimiz va ilm-fan nuqtadan muomala qilishimiz kerak. Yoqtirgan bo'lsangiz, eng ostidagi xanzuchi e'lonni chekib qo'ying. Biz texnik yaxshi mazmunlarni yo'llashga tirishaylik.